Buyuk Britaniya bosh vaziri Tereza Mey Yevropa ittifoqi rahbarlari bilan uchrashdi. Uning Brusselga tashrifidan maqsad Yevropa ittifoqidan davlatning chiqishi haqidagi kelishuv bo'yicha muzokaralarni qayta tiklash. Savdo-iqtisodiy blok esa mazkur qayta tiklashni inkor qildi. Lekin Yevropa ittifoqi Brexit mojarosini hal qilish borasida Mey bilan hamkorlik qilishga va'da berdi. Asosiy to'siq Irlandiya bayonnomasi. Unda mustaqil Irlandiya Respublikasi va Buyuk Britaniyaga tegishli Shimoliy Irlandiya o'rtasida to'siqsiz harakat qilishni saqlab qolish ko'zda tutilgan. Bunda Yevropa ittifoqining qoidalari amal qiladi. Yaqinda bo'lib o'tgan ovoz berishda Britaniya parlamenti Mey oldiga bitim matnidan bayonnomani chiqarib tashlash shartini qo'ydi. Lekin Yevropa parlamenti vakili Guy Verhofstadtning so'zlariga ko'ra, Mey Yevropalik hamkasblarini bayonnoma saqlanib qolishiga ishontirdi. Irlandiya bayonnomasi bo'yicha parlament talablariga javob berish uchun chiqish haqidagi bitimga qonuniy o'zgarishlar kiritish borasida parlamentdagi o'rnimni aniq tushunib oldim. Yevropa ittifoqi rahbarlaridan Yevropa ittifoqidan bitim bilan chiqib ketishni ta'minlash uchun birgalikda ishlashga tayyorgarliklarini ko'ryapman va eshityapman. Mening vazifam Brexitni o'z vaqtida amalga oshirish. Yaqin kunlarda bunga erishish uchun qat'iy muzokaralarni olib boraman. Tashakkur. Mey Jean-Claude Juncker bilan ham uchrashuv o'tkazadi. Brexit bo'yicha asosiy muzokara ishtirokchilari Yevropa ittifoqidan Mishel Barnye va Buyuk Britaniyadan Stiven Barkli bilan esa dushanba kuni uchrashadi.